Damilano deb yozibdi. Bilasanmi, Damilano olgacham azgina qoldi deyim. Ashitgacham kelsang bo'ldi degani shu. Bo'lgan, mana ustingni futbolkani yechasan, mana italyanski Ferrero finkalani kiyosang 1 million 800 qimmatmi? Qimmat. 550 ming so'mga berishyapti. Ukam, mana green ghost ko'rsam, toza italyanski. Bularni ham shunaqa narx qilib berishyapti. 550 ming. Ha. Qo'ling tort kir qilib qo'yasan. Ukam en kuchli mafiya qayerda bilasanmi? Yo'q, Italiyada. Mana en kuchli oyoq kiyman Italiyada, tushunasanmi? Mashinalarga ham 70% skidga bo'ladi. Bunaqasi bo'lgan emas. Tozasa bu? Ukam, bunaqa shimlarni sani sarpenga ham qilishmaydi, toza italyanski. 2 million edi, mayli, salla uchun 500-550 ming atrofida chiqyapti. Katta bollarga o'xshadimmi? Ukam, hamdan boyiga bitta ikkita briketlardan kiyib olsang, keyin o'xshaysan katta bollarga. Davay. Bo'ldi. 30-inchi martdan 10-inchi aprelgacha bo'yotdi. Hamma narsaga 70% skidga. Tufta joylanan keyin buyurmalaring. Ukam, unaqa bo'lmalaring. Shundoq general uzoqi Damilano. Ukam.